بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Bismillahirrahmanirrahim. İbn al-Cavzi rahmehullah'ın Talbi-i Silbis kitablarından utken derste yakullengen mavzu şeytanın sufilerdeki bir neyrenlerden biri raks hakkıdaki mavzu yakullendi. Ve ularda bu raksdaki keltirgen bir şubhalarını bir iki şubhalarda zikir kigeller. Ularda ağzaki kılıp eteydigen bu zik. Mesela ular raksdı caiz dip topken hücretlerden biri Allah Teala Ayub Aleyhisselam'a aytgan sözü urkuz biriclik degan. Ayub Aleyhisselam malum ki yillab kasallanib yotadi. Keyin oxir oqibat Alloh o'kishiga shifo beradi. Shifo berishlik kayfiyati shunday bo'ladiki, shu oyog'ing bilan yerni bir tepkin, hariki buloq otilib chiqadi. Shunda cho'milging keyin deydi. Sufiylar mana shuni hujjat qilar ekanda, mana yer tepishlik joizligiga dalil deydi. Urkuz biriclik deyapti. Yer tep deyapti deydi. Endi aslida buni yosh bola ham biladi, nima uchun tep deyotganligini. Nima uchun tep deyapti Ayub alayhissalomga? Suv chiqadi. Xuddiki mana Ismoil alayhissalom tepgan suv chiqqan-u. Bu unda ya'ni mo'jiza bu. Raqs tush deyotganligi yo'q. Shuning uchun bu narsalarga hozir kishi rad deb bildirib chiqqan hojati yo'q. Rad deb bildirishga arzimaydigan narsa mutlaqo aslida, chunki biz Qur'on sunnatni lafzini hujjat qilishimizda shundagi voqelik bilan chambarchas qilib bog'lab hujjat qilamiz. Shunchaki nafsni yulib olib aytyapti mana oyoq tepdi. Shu joiz degani emas. Unda desak ko'p narsa joiz bo'lib ketishi kerak. Masalan, Alloh taolo "Ya'malu mashi'tum" degan. Nima degan bu oyatning ma'nosi? Xohlagan amallarni qilaveringlar degan. Ya'ni shu joydan olib bir kishi hujjat qilmaydi-yu, xohlagan amalingni qilaver deb. Nima degan oyat davomida? Jahannam tayyorlab qo'ydik degan. Xohlagan amalni qilaveringlar deganlarga. Xuddi shunday ularda masalan yana shunaqangi nayranglar bor. Aslida raqs haromligiga dalil Qur'onda bor. Masalan Alloh taolo "Valatamshi fil ardi maraha" degan Isro surasidagi 37-chi oyatda. Yer yuzida yurganingda kerilib yurma degan. Aytdi-ku, raqs bu nimaga dalolat? Shu kerilishga. Inson raqs tushganda keriladi. Kerilish degan ya'ni shu tumshug'ini ko'taradi, shu dimog'ini ko'taradi, oyog'ini ko'taradi, shu kerilishlik degani. Yer yuzida kerilib yurma degan bu ochiq dalil raqs haromligiga. Va xuddi shuningdek xoyala bilan yurishdan qaytargan Xoyala nima degani inson kerilib yurishligi. Inna Alloh la yuhibbu kulla muxtalin fakhur degan. Har qanaqa kerilaydigan, manmansaragan insonlarni Alloh yaxshi ko'rmaydi degan. Raqs ochiq bu kerilish. Mana shu uchun Alloh buni yaxshi ko'rmaydi, bu aniq qaytarilgan. Mana shu gaplarni u kishi hujjat qilib keltirganlar, ya'ni raqs haromligiga va ularni raqs haqidagi ba'zi shunaqangi bo'lmag'ir so'zlarini keltirib rad qilib chiqqanlar. Bugungi mavzu endi Yana bir ulardagi bo'lmag'ir odatlardan biri yosh bolalar bilan suhbat qilishda shayton ko'p bu sufilarga nayrang qilib yo'ldan urganligi. Yosh bolalar bilan suhbat qilish degandan maqsad ahdas deganda o'spirin. O'spirin yosh. Masalan, endi balog'atga yetayotgan yosh bola, yigit. O'shalar bilan ular suhbat qilib haligiga termilib o'tiraveradi. O'spirin yigitga aslida termilishlik Insonni xuddiki qiz bolaga termilishlikdek shahvat qo'zitadi. Endi haligi mana balog'at ketmoqchi bo'lib turgan yosh bolaga shunaqa qilib termilaverishlikda ana u sufilar o'shanga ham termiladi. Nega termilasan bunga desa, qarab turadi. U haligi davoni olib keladi. Men bunga qarab Allohning sanoatini, go'zalligini tadabbur qilyapman deydi. Qoshini qara deydi, ko'zini qara deydi, badanini oqligini qara deydi. Ana shunga qarab men tadabbur qilyapmanda, shu bilan endi Alloh taologa muhabbatni o'rganyapman deydi. Mana shunaqa bir nayranglar haqida. Muallif aytadilarki, "I'lam anna aktsara sufiyatil mutasawwifa qad saddu ala anfusihim bab an-nazari ila an-nisa'il ajanibi li bu'dihim an musahabatihim wa imtina'ihim an mukhalatatihinna wa ishtaghalu bit-ta'abbudi an an-nikah." Ko'p sufilar o'zlariga ayollarga qarash eshigini berkitgach, ya'ni begona ayolga qaramaydi endi ular. Yoki ayollarga bir suhbatda bo'lishlikdan uzoqlashgach, ayollarga aralashishlikdan uzoqlashgandan keyin
bular nikohdan yuz o'girib ibodat bilan mashg'ul bo'lishgan. Endi shu bilan nafs yo'qolib qoladimi yo'qmi? Yo'q albatta. Hozir ular ayoldan yuz o'girdi, ibodat bilan mashg'ul bo'ldi. Keyin ularga tasodifan mana shu yosh o'spirinlar bilan suhbatlashib to'g'ri kelib qoladi. Ana ular shuni iroda qilib keyin suhbatlashadigan bo'lib qoladi. Va ular keyin shunda zuhdni qasd qilishadi. Ularni shayton shunda shu yosh bolalarga moyil qiladi. Yoki haligi ma'nodan ularga bir tafakkur qilish ma'nosidan. Va'lam annal mutasawwifata fi suhbatil ahdas ala sab'ati aqsam. Shuning uchun bu sufiylar jamoati bu yoshlar bilan suhbat qilishda 7 qismga bo'linib ketgan ekan. Shulardan birinchi qismi eng xabis qism bu. Bularki sufiylarga o'zini o'xshatgan jamoatlar hululiylikni da'vo qilgan jamoatlar. Hululiylik ya'ni Alloh mahluq ichiga kirib ketishligi. Mana shuni da'vo qilishgan. Ular to'g'risida rivoyat bilan xabar qilyapti. Abdulloh ibn Ali as-Sarroj aytadiki, "Balag'oni anna jama'ata min al-haluliyati za'amu anna al-haqqa ta'ala istafa ajsaman halla fiha bi ma'ani rububiyya." Bir jamoat hululiylar aytar ekan, Alloh taolo bir jismlarni tanlab olib, ulardan rububiyat ma'nosini tanlab o'shalarga tushib olgan, ichiga kirib olgan deydi, mahluqdi. Ya'ni keyin o'sha mahluqqa qarab haligi oshiq bo'ldim deydi-yu. Bu nima deb da'vo qiladi? Shuni ichida Alloh bor, shuning uchun oshiq bo'ldim deydi. Masalan, bir ayolga qaraydimi yoki bir o'spirin yigitga qaraydimi, haligi tafakkur qilib oshiq bo'ldim deydi. Bu nimani da'vo qiladi? Shuni ichida Alloh bor, shuni go'zalligiga qarab shuning uchun men oshiq bo'layapman deydi. Hop. Va minhum man qol huwa halun fil mustahsanat. Ba'zilar aytar ekanki, Alloh faqat go'zalliklar ichiga tushadi. Qayerda bir go'zal narsani ko'rib qolsa, shu Alloh deyveradi keyin. Ayol go'zal ayol bo'ladimi yoki go'zal bir yigit bo'ladimi, farq yo'q. Va zakara Abu Abdullah ibn Hamid min ashabina anna ta'ifatan min as-sufiyyati qalu innahum yarawna Alloh azza jalla fi ad-dunya. Hatto kibr toifalar da'vo qilishar ekanki, dunyoda Allohni ko'rsa bo'ladi deb. Qayerdan ko'radi desan, shu chiroyli bir qiz yoki chiroyli bir yigitga qarasang, shu Alloh ko'rinadi shunda deydi. Ana shunaqa deb da'vo qiladi. Va bu odam sifatida bo'lishi ham hattoki joiz derkan. Hech ularga farqi yo'q. Bu chiroyli suratda ichiga kirganmi, boshqami farqi yo'q deydi. Hattoki mana shunga o'zlar ko'rganliklariga mana bir qora g'ulomni shuni hujjat qilib keltirishadi. Ya'ni qora bir g'ulom shuni ko'rgan ekan deb hujjat qilib keltirishadi deydi. Al-Qism al-Sani ularning ikkinchi qismi qomun yatashabbahuna bis-sufiyya, ular ham o'zlarini sufiylarga o'xshatgan kiyinish narsalar va aslida fisqni qasd qilishgan. Sufimiz deb shunaqangi bir munkarni qasd qilishgan. Uchinchi qismlari bor. Chiroylik kishilarga qarashlikdan mubohsanadigan kishilar. Abu Abdurrahman As-Sulami o'zining Sunanus Sufiyya degan kitobida yozgan ekan. Shu kitobni oxirida Babun fi jawami'i ruxosihim. Sufilarning ruxsatlarini jamlangan to'dasi deb shu kitobida yozgan ekanda, shunda raqs, qo'shiq, chiroylik yuzga qarash degan narsalarni zikr qilgan. Va yana shunda payg'ambarimizdan hadis keltirgan. O'zicha bu hadiski utlubul xayro inda hassanil wujuh. Shunaqa hadis keltirgan ekan. Bu mavzu hadis, to'qima hadis. Yuzi chiroyliklarda yaxshilikni talab qilinglar. Yuzi chiroylik insonlarni oldiga bor, yaxshilik talab qilinglar. Bu degani nima degani? Boratda o'sha yerda ulardan keyin iloh darajasida qilib so'raydi. Yoki yana bir asar keltirishyapti mana. Salasatun tajdul basor. Uch narsa borimishki, ko'zga jilva berarmish. Ya'ni ko'zga nur berar ekan. Yam yashil narsalarga qarash, suvga qarash, chiroyli yuzlarga qarash deydi. Bu ham mavzu to'qima hadis. Ya keyingi istod bilan Ibn Umar radhiyallohu anhu dan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Utlubul khayra inda hasanil wujuh" deyapdi. Bu ham to'qima hadis. Ya'ni yuz chiroyliklarda yaxshilik talab qilinglar deb. Bu ham to'qima hadis. مؤلف هتدلر قلت وقد روى هذا الحديث من طرق قال العقيلي لا يثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام في هذا شيء من آيات يبتكي بو حق رسول الله تنبرار رواية صحبت ماز أما آخر كي حديث قادة كيلترين حديثة بو أنبأنا أبو منصور ابن خيرون أنبأنا أحمد ابن أخبرنا أحمد ابن علي ابن ثابت أخبرني أحمد بن محمد بن يعقوب أخبرنا محمد بن نعيم الضبي أخبرنا أبو بكر محمد بن هارون أخبرنا أحمد بن عمر بن أبيت الريحاني قال سمعت أبا البختري وهب بن منبه يقول كنت أدخل على الرشيدي وابنه القاسم بين يديه فكنت
admanu nazara ilay. Yuqoridagi odam aytayaptiki, Vahb ibn Vahb, ya'ni men Rashid oldiga kirardim. Harun Rashid bor-ku, ya'ni xalif. O'sha oldiga kirardimda uni o'g'li Qosimga oldida o'tirgan paytda ko'p qaravurardim o'g'liga hali. Shunda u odam aytdiki, Rashid, ya'ni men seni ko'ryapman, shu ko'p qarab qolding shu Qosimga dedi. Sen u bilan shu xilvatda qolmoqchisan shekillik dedi. Ya'ni shu bir buzuqlikni reja qilyapsan shekillik deganda. Shunda men aytdimki, u'izuka billahi ya amirul mu'minin. Alloh bilan sizdan panoh tilayman ey amirul mu'minin, menga menda bo'lmagan xislatni tuhmat qilmang dedi. Ya'ni unaqa niyatim yo'q deganda. Ammo unga uzoq qaraganligim dedi. Chunki Ja'far as-Sodiq otasidan hadis aytgan, u bobosidan Ali ibn Husayndan, u otasidan, u bobosidan aytgan ekanki, ya'ni Ali roziyallohu anhu dan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganmishlarki, salasun yazidna fi quvvati nazar. Uch narsa bor, nazar quvvatini ziyoda qiladi. Yashilga qarash, oqadigan suvga qarash, chiroyli yuzga qarash deb shuni aytganimiz. Bu ham mavzu hadis, hadis mavzu deyapti. Ya'ni go'yoki Vahb ibn Vahbdan shu hujjat keltirishyapti-da ular. Harun Rashid mana unga shunaqa degan paytda, qaytargan paytda u raddiya qilganmish go'yoki yo'q, joiz deb. Aslida bu mavzu hadis, to'xima hadis, ya'ni. Qolamsan Ibrohim Alloh hadi hadisning mavzu deyapti. Ulamolar bu Abul Baxtariyda ixtilof qilmagan, bu odam kazzob. Vaddo degani hadis to'quvchi odam. Va uni isnodidagi Ahmad ibn Umar ibn Abid degan odam ham majhul odam. Kimligi noaniq odam. ثم قد كان ينبغي لأبي عبد الرحمن السلمي إذا ذكر النظر إلى المستحسن أن يقيده بالنظر إلى وجه الزوجة. aytayaptiki mana agar aytaylik shu chiroyli yuzli insonlarga qarashlik bo'lsa ham, ya'ni ko'zni jilovlantirsa ham, uni sen mana xotiningga qara yoki churisiga qarasin. Unaqa boshqa narsaga emas. Ammo undan boshqasiga bu ko'zini ishlatishligi mana bu yomon gumon paydo qiladi. Bu zarib o'tiraversa-da, ya'ni قال شيخنا محمد بن ناصر الحافظ كان ابن طاهر المقدسي قد صنف كتابا في جواز النظر الى المرت مانا ابن طاهر degan o'sha sufilardagi bir kattalardan murt degani shu soqoli chiqmagan yigitlarga qarash joiz deb kitob yozgan deydi. Bu endi ular qarashlikda qarab o'tiraveradi shahvoniy darajada. Endi bizda odamlar hozir bu tushunmayotgan bo'lishi mumkin, qarab o'g'il bolaga ham shahvat qo'ziydimi? Oldin hamma yoq ayollar berkinib yurgan. Ayollar hammasi berkinib yuradi. Shuning uchun bir yosh bola, oqroq bir yosh bola bo'lsa ham, o'shanga ham qarab shahvat qo'zavergan odamlarni. Hozir hamma yalang'och chub ketgani uchun odamlar yalang'och ayol ko'rsa ham shahvat qo'zmaydi. Shuna qilib ketganda, hamma yalang'och chub ketgan. Masalan, arablarda o'tgan qissalarda kelsangiz, qarasangiz, bir kuni xotinimni deydi. Oyda nurida oyog'iga taqqan taqinchog'ini ko'rib qolib, shu bilan shahvatim qo'zib ketdi-da, ayolimga qo'shilib qo'ydim degan. Qarang, aslida xotini u. U bitta oyog'idagi taqinchog'i ko'rinib ketganiga shahvatni qo'zib ketib qo'shib qo'ydim deyapti. U boshqa hech narsa ko'ringan yo'q. Nima ko'rindi? Oyog'idagi taqinchoq xolos hali. Ayni ayollar yopiq bo'lgandan keyin shunaqa. Har zamon narsasi ko'rinib ketsa ham nima bo'lgan? Odamlar shahvat qo'zavergan. Endi ana bu yerda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Ayollar hamma yopiq yurgandan keyin odamlar ayol yo'q, endi nimaga qaraydi? Oppoq-oppoq yigitchalarga qaraydi. Arvaga qarab shahvatini qo'zitadi. Ana shu narsa kelib chiqqan keyin deyapti mana. Shuning uchun murdunlarga murdan degani ana shu soqol chiqmagan, endi o'spir yoshda bo'lgan yigitchalar. O'zlariga qarashdan qaytarishgan shahvat nazar bilan, ya'ni. Qolal musannif rahimahulloh qultu wal fuqaha yaqulun man sarat shahwatuhu 'inda an-nazari ila al-amradi harama 'alayhi an yanzura ilayhi. Mana fuqaholar aytgan. Kim agar soqol chiqmagan yigitga qaraganda shahvati qo'zg'atgan bo'lsa, qarashligi harom degan. Bu o'zingiz bilasiz. Hech kim sizga tuhmat qila olmaydi. Qarasa shahvat qo'zyaptimi, harom degan. Va endi kimiki da'vo qilsa-ki, shahvatim qo'zimaydi meni qarasam ham desa, yaxshi bir yigitga qarasam ham desa, yolg'onchi deyapti. Bu odam yolg'onchi. Va innama ubiha alal itlaq. Bu mutlaqo muboh berilganligini sababi toki ko'p aralashilganda halaj bo'lmasin deb mutlaq harom qilinmagan xolos deyapti. Yigitlarga qarash endi ham aralashib yuradi, yigitga ham qaramadiganda halaj kelib qoladi. Shuning uchun ruxsat berilgan, lekin qarab turaverishligida bu shahvat qo'zishligi tayin bo'lsa, albatta u ruxsat berilmaydi, deyapti. Hop. Dalal al-amal bi muqtada thawran al-hawa, mana bu dalolatki, demak, insonni shahvatni qo'ziydigan muqtazotigacha amal qilish kerak. Ya'ni shahvat qo'zsa,
qaramasin. Shahvat qo'zimasa qarasin deydi. Qala Sa'id ibn Musayyab aytgan ekan mana. Idza ra'aytumur rajula yulihhu an-nazara ila ghulamin amrat fattahimuhu. Agar bir kishini ko'rsanglarki soqoli chiqmagan yigitga tik qarab turaversa, bu odamda tuhmat qilaveringlar degan. Qarab turaversa-da, ya'ni shu odamda tuhmat qilaveringlar degan. Bir rivoyat kelgan salaf solihlardan, bir majlisda o'tirganimizda bir g'ulomga, ya'ni bolaga bir ko'zim tushib qoldi-da, shu bir nazar solib uzoq qarab qoldim. Oradan 40 yil o'tgandan keyin bir kun uyqudan tursam, Qur'on yodlagan Qur'onlarim esimdan chiqib ketibdi degan. Bir kun uyqudan tursam, o'yladimki, o'sha nazar sabab degan. O'shadan boshqadan deb topmadim degan. Ya'ni chunki boshqaga qaramagan, o'shanga bitta qaragan. Shuning uchun esimdan chiqib ketdi hammasi degan. Xo'p, endi ularda yana bir turinchi qismi bor. Qomun yaquluna nahnu la nanzuru nazrata shahvatin. Biz shahvat bilan qaramaymiz degan davom qilardi. Biz ibrat bilan qaraymiz deydi. Aytdi-ku mana hizb tahrirda ham shunaqa. Nima deydi, biz yuziga qarasak shahvat bilan qaramaymiz, unda bo'laveradi deydi. Yoki qo'lini ushlasangiz ham. Mana joiz qo'l bilan ko'rishliging ayol bilan deydi. Shahvating bo'lmasa bo'ldi deydi. Shahvat bo'lmasa degan davo bilan hamma narsa bu bo'lib qolgan. Biz ibrat bilan qaraymiz deydi. Va bu nazar bizga zarar qilmaydi deydi. Bu mumkin emas. Chunki tabiat hammada bir xil. Kim o'zini nafsini, o'z jinsi nafslaridan boshqacharoq pokiza deb da'vo qilsa, tabiatida bu odam bo'lishi mumkin emas narsani da'vo qilgan. Ya'ni boshqalar harom nazar bilan qarayapti, men halol nazar bilan qarayapman degan da'vo bekor deyapti. Biz avvalgi kalomimizda bu narsani haqiqatni ochib berdik deyapti. Hop, mana shundan keyingi nimada hadis bor, o'sha hadisga o'tsak, oyat bor. Rafi anfusukum afala tubsirun degan oyat. Shunga qaranglar, o'shadan o'qiymiz. Buyog'i bu kerak emas qissalar. O'sha oyatni boshida Akhbarana Abul Qasim al-Jalali degandan boshlab, Anba'ana Abu Tayyib at-Tabari qala balagani an hadhihi at-taifa allati tasma'u as-sama'a annaha tudifu ilayhi an-nazar ila wajhi al-amrat. Abu Tayyib at-Tabari aytibdiki, menga xabar yetdi bu toifadan. Bu qo'shiq eshitadigan toifa bular, sufilar toifasiki, ular bunga qo'shimcha qo'shar ekan, yana qo'shiq eshitishga soqol chiqmagan yigitlarni yuziga nazar solib turish joiz deb. Va gohida uni ziynatlab qarash ham joiz degan. Taqinchoqlar taqib qo'yib, masalan, og'iz burnini bo'yab, qoshlarini bo'yab, joiz deyapti. Kiyimlarini ham bo'yab, habashi kiyimlar atroflarini bo'yab chiroyli qilib qarar. Nega desa, bular qasd qiladiki, bu bilan iymonni ziyoda qilyapman men nazar solib deydi. Buni qanday desa, aytdi-ku haligi Allohning xilqatini, go'zalligini qara deydi-da. O'shanga qarab men iymonim ziyoda bo'lyapti deydi. Va aqlni aldayapman deydi. Bu bilan o'zi bu bilan nima deyapti? Val e'tibor ibrat olyapman deydi. Va san'at bilan yaratuvchiga men dalil olyapman deydi. Allohning san'ati bilan u yaratuvchi zotning haqiqatiga dalil olyapman deydi. Va hadihi nihaya fi mutaba'ati al-hawa. Mana bu o'sha havo nafsiga ergashgandagi nihoyasini qarayman. Va ular o'zini aqlini ham aldadi va ilmga ham muxolif keldi. Aslida Alloh subhanahu taolo mana qarab ibrat olishlikda nimadan qarashlik deb yurgan? Va fi anfusikum afala tubsirun degan. Ibrat olmoqchi bo'lsanglar mana nafslaringda ham nima bor? Ibrat bor. Shunga qaramaysizlarmi degan. Afala tubsirun birovga qarash shart emas. Inson o'ziga qarab ham ibrat olsa bo'laveradi. Yoki mana nimaga qarasin aytdik-ku, afala yanzuruna ilal ibil, tuyaga qaramana degan. Afala yanzuruna ilal ibil kayfa xuliqat, tuyani qanday yaratilganligiga qaramaydim degan. Ibrat olish kerak bo'lsa. Yoki masalan, avalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, osmonlar va yer malakutiga qaramaydilarmi? Ya'ni malakut degani osmonlar va yer mahluqotlariga. O'shanga qarab ibrat olsin degan. Ular endi fa'adulu amma amrahumullohu bihi min al-i'tibar, Alloh buyurgan e'tiborlardan burilishdi, Alloh qaytargan tomonga qarab ketishdi. Aslida shu. Ma turikati sunna illa ihtallat makanaha al-bid'a. Qachon bir sunna tark qilinsa, uni o'rnini bid'at egallaydi. Qachon shar'iy nazar tark qilinsa, uni o'rnini noshar'iy nazar egallaydi. Mana shundan masalan hozirgi kunda ko'p ana buydoqlar bo'lsin, erkaklar bo'lsin, nega inson masalan gohida shu haromga qarab qo'yaveradi deydi-yu? Nega shunaqa? Chunki haromga qaramay, halolga qaramay qo'ygan. Agar siz ko'p halol bilan qarab mashg'ul bo'lsangiz,
u haromga qarashligingizga u vaqt ham qolmaydi, haromga qarashlikka himmat ham qolmaydi. Yetmaydi. Himmat yetmaydi. Alloh insonning himmatini mana shu xuddiki bir qadaqda to'ldirilgan suvdek qilib bergan. Oshchasi yo'q. Buni shuni ishlatsangiz faqat yaxshilikka ishlatib qolasiz. Yaxshilikka ishlatmadingizmi, iloji bu chiqish kerak. Qayerdan chiqadi? Haromga qarab chiqadi. Shuning uchun agar halol nazarda ishlatmasangiz, iloji yo'q, harom nazarga ishlatib qo'yasiz. Nazarda halolga ishlatish kerak. Shuning uchun ko'rish kerak, yomonligi yo'q. Masalan, doim aytmaydi hech kim sizga o'tirib doim kitob o'qi deb. Tafsir faqat qilmaydi unga. Doim kitob o'qi yoki doim Qur'on o'qi deb aytmaydi. Hayr, zeriktingizmi, charchadingizmi? Masalan, ochingda Allohning mahluqotlari bor. Shuni ko'ring. Osmon bor. Osmon haqida ishlangan hujjatli filmlar. Shuni tafakkur qiling. Yerlar haqida, sayyoralar haqida yoki dengiz mahluqotlari haqida yoki o'sha ham hayvonotlar haqida, mahluqotlar haqida ishlangan kino nimalar, seriallar, hech qanaqa unda yomonligi yo'q. Faqat ibrat bu sizga. Hamma narsani ko'rsatsa, ana shuni ochib tadabbur qiling. Toki o'sha harom nazardan sizni chalg'itsin. Nimaga qaratib? Halol nazariga qarab sizni chalg'itsin, ya'ni. Ana bu Alloh buyurgan buni, qara degan. Chunki inson ko'zi bo'lganda iloji yo'q, nimagadir qarash kerak. Ana shu haloliga qara degan buni. Xo'p. هذه الى ما نهاهما وانما تفعل هذه الطائفه ما ذكرناه بعد تناول الالوان الطيبه والمآكل الشهيه اند ular bu yuqoridagi nayrangni qiladi yana xilma-xil taomlarda tanovul qilgandan keyin ishtahali yeguliklarda tanovul qilgandan keyin ana shu ishni qiladi deb agar endi ularda nafsi to'lgandan keyin nafsi ularni unga tegishli narsaga yana chorlaydi yaxshi-yaxshi ovqat yegandan keyin yaxshi-yaxshi ichimlik ichgandan keyin nafs xursandchiligini yanada ziyoda qiladi. Endi u xursandchilikni komil qilish kerak. Shuning uchun nima qilish kerak? Ashulalar eshitish kerak keyin deydi. Borda bilan haqiqatdan ham. Biz bazmi jamshid qilaylik deydi-yu, bazmi jamshidiga qarasangiz nima? Birinchi o'rinda yaxshi bir ovqat, keyin bir yaxshigina ichimlik, keyin bitta kuylab tursa, keyin oxirida tushib bitta raqs tushib bersa. Bazmi jamshid shu bilan komil bo'ladi deydi-da. Shuni aytayapti. Ular mana yaxshi yeydi, yaxshi ichadi-da, keyin ashula eshitadi, raqs tushadi. Keyin endi ochchasiga ayolga qaraylik desa harom. Keyin nima qiladi? Yigitlarga qaraydi keyin. Amrodga qaraydi. Haniga soqol chiqmagan yigitlarga qarab shundan istimto qiladi. Shundan manfaatlanadi. Agar ovqati ozroq yesinadi deyapti. U hali qo'shiq eshitishga ham hech mehri toblanmasdi uni. Nazar solishga ham mehri toblanmasdi. Masalan, qorni och odamga yoqmaydi, yig'ishtir ovqatni yeyolaylik deydi-yu. Birinchi ovqatni yeylik deydi. Keyin deydi. Ha, qachon qorni to'yadi, keyin turib raqsga tushgisi keladi. Oxirida. Shuning uchun aytayaptiki, aslida bu taomni kamaytirsin-da, o'sha narsaga hojat qolmasdi. Qola Abu Toyyib vaqat akhbara ba'dhum fi sha'rihi min ahvali al-mustami'in lil-ghina va majidunahu hala as-sama'iq. Mana shu she'rlar ham aytgan ekan, bu she'rlar bizga muhim emas. Keyingi mana Qola ibn Aqil degan joyida aytayaptiki, qawlu man qala la akhafu min ru'yati as-suwab al-mustahsana laysa bi shay'. Ibn Aqil aytgan ekan, ba'zilar so'zlari bor, men chiroyli suratlarga qaraganda hech qo'rqmayman fitnadan deydigan odamlar ularning gapi bir pul deyapti. Agar shunaqa deb da'vo qilsa, men qaraveraman, faqat to'g'ri niyatda qarayman desa. Chunki shariat ommaga xitob qilgan, shaxslarni ajratmagan. Ya'ni qarang, bir xil hukm kelganda shariat mana oyatda qul lil mu'minin yaghuddu min absorihim deganda. Mu'minlarga ayting, ko'zlarini tiysinlar deganda. Illo shahvati yo'qlar mayli demadi-ku. To'g'rimi? Nima deyapti umumiy? Mu'minlarga ayting, ko'zlarini tiysinlar deyapti. Shahvati bormi, shahvati yo'qmi? Yana qarang. Ko'zlarini tiysinlar, nimadan tiysin? Maf'ul qani? Ko'zi nimadan tiysin? Aytdimi biror narsani? Yo'q. Bu bildiradiki, nima seni shahvatingni qo'zitayaptimi, shundan ko'zingni tiyasan degan. U erkakmi u? Kampirmi u? 4 yoshli qizchami u? Yoki o'g'ilmi u? Hammasi. Ana bu maf'ul hazf qilinganligi umumni bildiradi. Yoki hozirgi kunda zamonaviy mana jihozdagi suratlarmi u nima bo'lishidan qat'iy nazar. Qul lil mu'minin yaghuddu min absorihim degan. Min ayi shay bu hazb qilindi. Hamma narsadan ko'zini tiysin degan. Va yahfazu furujahum. Xuddi shunday farjini ham saqlasin deganda. Farjini nimadan saqlasin? Farjini faqat farjdan saqlasinmi? Boshqa hamma narsaga qilib yuraversa bo'laveradimi? Yo'q. Farjini saqlasin, tamom. Maf'ul hazb qilindi. Ya'ni nima degani? Hamma narsadan saqlasin degan. Farjini hamma narsadan saqlasin degan. Endi ba'zilar masalan chiqyapti-da, qayerda dalil bor deydi hayvonga qo'shilish haromligiga deydi. Aslida masalan aql kifoya unga. Hayvonga masalan
qilishlik haromligiga. Lekin unga yo'q, shu Qur'on sunnatdan dalil keltirib berish kerak ekanda unga. Qur'on sunnatdan keltirasizmi? Va yahfazu furujahum degan. Farzini saqlasin degani nima dedi? Begona xotindan dedimi? Yo'q. Yoki erkakdan dedimi? Yo'q. Yoki ayoldan? Yo'q. Yoki boladan, hayvondan, hech narsadan. U nima degani? Demak, umum degani. Mutlaq farzni saqlash kerak, ya'ni. Va qala afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat? Mana nimaga qarashib yuryapti, ya'ni tuyaga qaramaydilarmi, qanday yaratilgan? Osmonga qaramaydilarmi, qanday ko'tarilgan? Mana yuqorida aytdik-ku, mana shu narsadagi qarang, filmlarda ko'ring. Ashaq filmlarda osmon, yer haqidagi va al-jibali kayfa nusibat? Tog'larda mana qanday tiklanganligini qaramaydimi degan. Falam yahilla nazar illa ala suvar. Demak, mana ana shu suratlarga qarashlikni halol qilyapti. Xolos qarasiz mana. Suratlar mana tog', tosh, daraxt, shu narsalarga qarashlikni halol qilyapti. Nafs chunki unga hech narsaga moyil bo'lmaydi-da. Tog'ga qarab kimni shahvat qo'ziydi? Tuyaga qarab kimni shahvat qo'ziydi? Aslida hech qanaqa nafs hech narsaga moyil bo'lmaydi. فانها تعبر عن الابره بالشهوه ولا حز فيها وبن نفسك نصيبه يوغم يعني تاغ تاشга qarashda balki unda ibrat bor xolos unga hech qanaqa shahvat aralashmaydi unga hech lazzat ham kelmaydi ammo shahvatlik suratlar bo'lgandan keyin bu shahvatdan iborat bo'ladi kull suratin laysat bi ibratin la yanbaghi an yanzura ilayha demak mana bu bitta katta qoida har qanday suratki ibrat emasmi shunga qaramaslik kerak sizga ibrat bermaydimi? Tamom, shunga qaralmaydi. Masalan, birov uyga borgandagi odob ham shunga kiradi-da. Biz bu darsda aytdik aslida bu mavzuni. Mana birov uyga mehmonga borsangiz, o'tirib, hamma joyga qarab chiqmaydi odam. Girami bor ekan, pardasi bor ekan, uy ekan, bu ekan, hamma narsaga qarab chiqmaydi. Alloh taolo rasulini sifatida Mirojga chiqqandagi holatini qanaqa degan? Maza g'albasaru va ma tog'o degan. Rasulullohning odobini hikoya qilib qo'ygan. Ko'zlari zag'o degani nihoyatda tushib ham ketmadi pastga qarab chunki birov bilan gaplashsangiz u sizga gapiraversa bunday qilib o'tiraversangiz bu ham odobsizlikda shuning uchun aytayotganki ma zag'ol basor ko'z toyilmadi va ma tog'o haddan oshib ham ketmadi ya'ni Alloh bilan suhbatlashyaptimi shu joyga qarab turibdi faqat va ma tog'o uyog'iga o'tib ketmadi nima bor ekan orqasida uyoqda nima bor ekan degan gapga o'tib ketmadi ana shuning uchun aytyaptiki har qanday nazar ibrat emasmi qarama deyapti masalan hozirgi kunda ba'zilar chiqyapti-yu masalan quruq nimalarda ko'rsak bo'ladimi mana kinolar hop yomon kino emas lekin shunchaki kino urush kinolar yoki boshqa kinolar ibratmi bu yo'q ibrat emas tamom shunga qarama degan bu chunki fitnaga sabab bo'ladi va lidalika ma ba'asallohu ta'ala imro'atan birrisala shuning uchun ham alloh taolo hech qachon payg'ambarni ayol qilib jo'natmagan nega chunki hamma unga qarashga to'rkib qolyapti keyin biz undan ilm olamizmi yoki shahvatimiz qo'ziydimi unga qarab payg'ambarga qarab shuning uchun hech qachon ayol zoti payg'ambar bo'lib kelmagan deyapti hech qachon ayol zoti qozi bo'lmagan hech qachon ayol zoti imom bo'lmagan hech qachon ayol zoti muazzim bo'lmagan ya'ni bo'lmaydi deganida hadisda rasululloh aytganlar lan yufliha qawmun wallaw amrahum imro'a ishlarini ayolga topshirgan qavm hech qachon yutmaydi deganlar hammasi nima uchun fitna bo'lganligi shahvat bo'lganligi uchun وربما قطعت اما قصدته الشرعيه بالنظر gohida esa mana bu shariat shu nazar qilishlikni qasd qilgan narsalardan ham qirqib qo'yadi insonni ya'ni ayolga qarab gohida shar'iy narsadan ham to'sib qolasiz deyapti va kullu man qala ana ajidu min as-suwaril mustahsanati ibran kazzabna shuning uchun kim aytsaki shu chiroyli suratlarga qarab ya'ni haligi shahvoniy suratga-da shunga qarab men bir ibrat olaman desa biz uni yolg'onchi deymiz deyapti va kullu man mayyaza nafsahu bi tabi'atin tukhrijuhu an tabi'ina bid-da'wa kazzabna xuddi shunday kim kelib o'z nafsida iddao qilsaki menda bir tabiat bor deb bizni tabiatimizdan chiqadigan narsani iddao qilsa biz uni yolg'onchi deymiz ya'ni ha sen ekansan-da u shahvat bilan qaraydigan men shahvat bilan qaramayman desa biz uni ham nima deymiz yolg'onchisan deymiz deyapti chunki nafs bir xil hammada nafs bir xil men siz bu kishi hamma qarasa shahvat bilan qaraydimi bitta odam kelib olib endi yo'q men shahvatsiz qarayman desa bekor aytibsan deydi shuning uchun odam aytib o'tiribdi mana hamma shahvat bilan qaraydi qarasa nega sen shahvatsiz qarar ekansan bu shaytonni shu iddaosi iddao qiladiganlarga bir nayrangi xolos deyapti alloh alam shu to'xtaveramiz bu mavzusi inshaalloh shu kifoya xulosa shu aslida shariatda haraj bo'lmasligi uchun murdanlarga qarashlikdan qaytarilmagan murda nima dedik yigitlar o'spirin yoshdagi lekin fitna bo'lsa agar inson shunga qaraganda ham shu shahvoniyati qo'ziydigan bo'lsa mana shu narsadan qaytarilgan vallohu alam.